Barchaga assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, do'stlar, qadrdonlar. Ko'rishingiz mumkin, bizga tugab qolgan MM brend постельный бельё larimizni bir kishilik va ikki kishiliklardan keldi va olib kelib qo'ydik. Do'stlar, qadrdonlar, qaranglar, расцветка lar bilan birma-bir ochib обзор qila olmaymiz. Mana yoyib qo'yganimizni ko'rsanglar bo'ladi. Набор da ikkita наличка si bo'ladi, 2,5 2,5 простыня si bo'ladi, и 2 2 30 пододеяльник bo'ladi, do'stlar. MM brend originali bo'ladi, do'stlar. Hozir qaranglar, sizlarga расцветка larni ko'rsatib o'tamiz. Skrinshot qilib tashlasanglar, доставка qilib yetkazib berish xizmatimiz ham ishlayapti. Qaranglar. Birinchisi сердечка ligidan ham bor, bu ikkinchisi. 15 xil oshiq расцветка lar bor mana. Mana do'stlar, xohlasanglar серый, xohlasanglar грязный розовый, xohlasanglar pushtini o'zi, xohlasanglar unaqa chiroyli бабочка li. Orqasi однотонный простыня si, old tomoni пододеяльник gulli bo'ladi, do'stlar, qaranglar. Agar оптом ga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Оптом ga 135 ming so'm qilib beramiz. Donaga 150 ming so'm. Оптом ga 10 toganga оптом qilib beriladi, do'stlar, mana. Sekinlashtirib yoki skrinshot qilib olsanglar ham bo'laveradi. Постельный бельё larimiz hammasi bir-biridan zo'r, качество si. Materiallari жатка bo'ladi, do'stlar, qaranglar. Hop. Фиолетовый lola gulli. Rasmda qandoq bo'lsa, o'zi ham xuddi shunaqa 100 ga 100 chiqadi. Mana, do'stlar. Hop, bundan tashqari kadrga sig'maganlardan bor. 15 xildan oshiq расцветка lar bor. Kimga nechta kerak bo'ladigan bo'lsa, pastki nomerlarga aloqaga chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat kattakon.